Assalomu alaykum. Yesfree'dan yana bitta yangichasi mana. Xudo xolasa juda ham chiroyli qilib ishlangan. Balonlari katta balon. 23 7 10. Oldingilardan ancha kattaroq bo'lib keldi bu. Xo'p, tay qismlari mana. Akkumulyatorlari yangi, xudo xolasa 68 lik akkumulyatorlar qo'yilgan 6 ta. Miya motorlari 2000 vattlik. Yonlarida nimalar ham bor. Chuqur oxir. Zapaska baloni, lekin kichkina zapaska balon bo'ladi mana. Miyalari. Qo'shimchalarga bunga hop, yumshoq polik oyoqdagiga zaryadnik yoping'ich bor ekan, yomg'irli havolarga damkirat ключi bor ekan, kaska bor ekan. Ikkita yonlarida cho'ntakli chiqarilgan bu ham mana yangicha uslubda. Magnitofoni ham bor qo'shimcha.